İyi. İyi, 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 iyi. Kolları di çaynamaz mı? Ya kayıl, kayıl ha. Bolarken o. Assalamu alaykum. Yaradı kitabiyen var mı? Mulla yigit, mübarek bolsun. Demek ki özü bile. Namaz okşum ki dedi. Gani, bitti kuri. Şimdi bu yenge hobiydi, ya ki moda mı? Yok, demek ki ona kadar değilsiz dedi. Namaz hamma o'qish kerak ekan, shunga biz ham o'qisak yaxshi bo'lardi degandim. Nuqul befoyda narsalarni tanlab yurasan-da. Foydasiz bo'ladi bu. Foydasi bor. Axir namoz. Bo'ldi. Bo'ladigan ishni qilsang-chi, o'rgildim sendagi mulladan. Nima endi? Shuncha tirichilik qolib ketarkanda shu bahona bilan. Endi er-xotin keling. Bemalol namozga kirib olib, namozxonman deb. Ha? Zo'r bahona topibsan. Har bir insonni namoz o'qishi farz ekan. Shunga shu paytgacha bir og'iz aytmagan ekansiz. Shuning uchun ey bola, bu narsani boshlashdan oldin o'ylash kerak. Oxirigacha yetkaza olamanmi yoki yo'qmi? Men seni bilaman-ku. Bir narsani boshlasang 3 kun ko'pi bilan 3 kun. Keyin tashab qo'yaverasan. Uni tashlab boshqasiga o'tasan. Yo'q, bu safar unaqa bo'lmaydi-da. Men astoydil o'rganmoqchiman. Toba. Ey, bo'lmagan gap. Ey, yig'ishtir daxmazangni. Ha, ke bolam? Tinchlikmi? Bu nima bu qo'lingdagilar? Mana, o'g'ling binoyda namoz ham bo'pti-ku. Moro bo'lsin endi. Bu qanchaga davom etadi? Hech qancha davom etmaydi. Bor yo'g'i 3 kun. Unga yetmasdan ham tark etadi o'g'ling. Ha, oilang nima bo'ladi? Uylangansan, ishlash kerak. Kelin bor uyda. Uni boqish kerak. Sen ishlamasang, kelin ishlamasa. Kim boqadi, bolam? Ishlayman, oyi. Boshqa ish topmoqchiman. Ha, bu xotiningga o'xshab ikkalang uyga kirib olib faqat namoz o'qiydigan bo'lsang, tirichiligingiz to'xtab qoladi. Dadangni o'zining ishlari bor. Qachongacha? To'xtamaydi, oyi. Ikkita uchta namozxon bolalari bilan boshqa ish qilmoqchimiz. Qachongacha? Yangilik. Olam shumul yangilik. Oy, qo'lingdan keladigan ishni qil. Bu senga emas. Nimaga menga emas dedi? Hamma o'qish kerak namozni. Hey. Hey, seni qo'lingdan kelmaydi. Har kim o'qish kerak bo'lsa, sen hali tayyormassan. Bu bo'sh vaqti bor. Ana xotiningga o'xshab uyda bekorchi o'tiradigan xotirjam inson bo'lsa, unda yo'li boshqa. Bunaqa emas ekan, oyi. Har bitta inson o'qish kerak ekan. Hey, bo'ldi qildi, ey, aql. Hey, menga qara. Dadangga, menga aql o'rgatyapsanmi sen? A? Dadasi, qo'yvering. Xuddi siz aytganingizdek, 2-3 kun o'tib ketadi. Katta pul topib o'rgangan bu uyda o'tira olarmidi? Bo'ldi qil endi. Ey, qo'lingdan kelgan ishni qil, bo'ldi. Bor, uyga kir. Bor. Yaxshi borib keling, dadasi. Xo'p. Toba. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Xo'p, mayli. Xo'p. Voy voy ey. May içsen bir canan bilen iç değişken. Ah, bana zor eden. Vay dadasi, bugün işler izlerse zor bugün yokşaydı ya. Bugün bilesem mi kança sattık hatın? Kança? 3020'de. Yok. Bilesiz ki. Bilesem mi hatın? Her daim bana şuna kıp. Kayfiyat bo'lib turganda, pullar to'kilib turganda buni yuvib turish kerak. Tozalab turish kerak. Ichimsiz, ichimsiz. Qo'ying dadasi. Ichizmanda, ichizman. Mana bundan quyaymi? Ha? Bu nima bu? Ochilgan-ku. To'g'ri? Qo'ying dadasi. Bo'lmasligi kerak.
Voy, to'xtang, to'xtang. Hozir telefonim qani edi? Qo'ysang-chi. Bu hozir internetdan. Buni muddatini bilasanmi? Buni muddati buzilmaydi ham. Hech qachon aynamaydi. Keling, internetga bitta telefon qilaman. Yo'q, kerak emas. Bir deganda olib kelishadi. Dadasi, ochilganini ichmang. Yaxshisi zo'rini olib kelib beradi. Mana shundan yana 8 ta yashiga turibdi ichkarida. Avval mana buni tugataman. Keyin ulardan boshlayman ichishni, ha? Ey oğlum. Mana dadasi. Ey oğlum. Mayli ochilgan bo'lsa ochilgan, nima qilamiz endi? Elita elita olmaysanmi? Bizga sherik bo'lmaysanmi? A bizni xursandchilikka qo'shil. Xursandchiligimizni sababi nima ekan? Bugun har galgidan 4 barobar ko'proq oshiqcha pul topdim. Yashang dadasi, yashang. Shuni nishonlayapmiz. O'zi bor gap ekan-da dada. Nima bor gap ekan? Alloh bandasini pulli qilsa, bandasi shaytonga qulli qilar ekan. Voy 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 voy. Hey bola, dadangi nimalar deyapsan? O'ylab gapiryapsanmi? Menga qara. Ichsang ich. Ichmasang meni kayfiyatimni buzma. Tur chiqib ket bu yerdan. O'zi shunday ham ichkilik bor joyda o'tirmayman. Nima? Qani ot. Oling dadasi. Ertaga ishlaringiz bundan ham zo'r bo'lsin. Qara qilig'ini. Voy. Qo'lidagi kitobda hammasi gap. Qo'ying. Kayfiyatingiz buzmang dadasi, oling. Menga qara. Buningnichi? Kim aynitgan bilasanmi? Kim aynitishi mumkin dadasi? Buni o'sha xotini aynitgan. Bunga esa sen sababchisan. Dugonamni qizini olib beraman, dugonamni qizini olib beraman deding. Mana olib berganing. Bir zamonaviy, bir taxtli qiz olib bersak, balki ikkalasi baxtli bo'lib o'tirarmidi? Bir-birini tushunarmidi er-xotin? Biz ham ularni tushunarmidik? Bular hayotda el bo'lmaydi. Dadasi, tush ko'ribmanmi? Buni qizi bunaqa bo'lib ketishini. A bizga qo'shilar deb o'yladim. Biz ko'pchiligimiz yengamiz deb o'ylagandim. Qayerdan bilaman bunaqa bo'lishini dadasi? Men buning oqibatidan qo'rqayapman, xotin. Bilasanmi, shuncha yildan beri biznesdaman. Chakana odamlar bilan ishlamaganman. Nechta odam bilan oldi-berdi qildim, boshqa narsalar qildim. Shularni ichida bir hojisi bor edi. Shermatmidi, xolmatmidi? Hojiman aka, men hojiman deb menga ishonavering deb meni 120 ming dollarga tushirib ketgandi. Ha. Lekin birorta alkash meni bir tiyinlik pulimga haligi ko'z olaytirmagan. Aldab ham ketmagan. Ha, ular mart bo'ladi-da, dadasi. Haqiqatan ular mart ekan. Ha. Ish qilib bu ham hoji bo'lib birortasini aldab uyimizga pul so'rab keladiganlar ko'payib ketmasa bo'ldi. Voy xudo asrasin dadasi. Voy voy voy. Akajon, o'g'lingiz meni shuncha pulga aldab ketdi, shuncha pulimni olib qo'ydi, desa nima qilamiz keyin? Voy xudo asrasin dadasi. Imonliman, namoz o'qiyman deb aldab meni ishontiruvdi. O'zi hamma narsa shu hojakaradan chiqadi. Kelib-kelib meni o'g'lim hoji bo'ladi, namozxon bo'ladi deb hech o'ylamagandim, rostini aytsam. A, dadasi. En namozxon bo'lgan o'rgilay sendan. Dadasi, to'g'ri aytasiz. Shu kelin buzdi buni. U tuppa-tuzuk bola edi. Shu ajratamizmi? Dadasi nima deysiz?
Bo'ldi, to'g'ri kelmadi bir-biriga deymiz. Bir-birini yoqtirmadi deymiz. Ajratib yuboramiz. Boshqasini zo'rini olib beramiz. Avolingiz qo'yarmikan? Kimga kerak ekan bunaqa namozxonlar? Tuppi tuzu bolani qara, nima qilib qo'ydi? Uyga tiqib qo'ydi. Bir kunda 2000-3000 top keladigan bola edi-ya. Hozir endi buni qara. Uyalmaydi-yami? To'g'ri aytas dadasi. Voy, hammani tilda dostona deb olamiz. Hamma maqtardi, butun mahallani havosi kelar edi. Bo'pti-bo'pti, gazak tugadi, bor olib chiq. Faqat Alloh bilar dil siringizni. Ibodatda poklang taqdiringizni. Da'vat nasihatlar foyda bermasa, namozga chaqiring bir-biringizni. Boshdan tushuntirib ko'ring eng avval. Savobu gunohin ayting lo aqal. Senday do'stdan kechdim deb ko'ring bir gal. Namozga chaqiring bir-biringizni. Bolam, necha yoshga kirding deb so'rang. Hali ulgurasan deb ayta ko'rmang. Kofirlar bezatgan yo'llardan yurmang. Namozga chaqiring bir-biringizni. Erta indin deysiz, vaqt o'tar esiz. Bir kuni siz qattiq pushaymon yeysiz. Ey Alloh, bu sinov qayerdan keldi? Men yomon g'aflatda qolibman deysiz. Hech narsa o'zgarmas. Xoling bo'lmasang, har kuni bir soat avval uyg'onsang, ko'ngil oynangizni bosib qolmay chang. Namozga chaqiring bir-biringizni. Sizga rahbarmi u yoki qulingiz? Bu vazifa sizning hayot yo'lingiz. Uyg'oting o'g'ilmi yoki qizingiz, namozga chaqiring bir-biringizni. Zamonlar bir unday, bir bunday kelar. Islomning nomini g'ayridin bulg'ar, ammo bir muammo yurakni cho'g'lar. Namozga chaqiring bir-biringizni. Bu so'zim kimgadir qattiqroq tegdi. Ahad nasihatni boshlama dedi. Ne qilay loqaytlik ichimni yedi. Namozga chaqiring bir-biringizni. Faqat Alloh bilar dil siringizni. Ibodatda poklang taqdiringizni. Da'vat nasihatlar foyda bermasa, namozga chaqiring bir-biringizni. Namoz dinimizning ikkinchi rukni hisoblanadi. Namoz Alloh taolo bizlarga bergan hadsiz hisobsiz ne'matlarga shukronadir. Namoz solih amallarning eng afzalidir. Solih amal tufayli banda Alloh taologa suyukli bo'ladi. Namoz jannatning kalitidir. Namoz dinning ustunidir. Namoz mu'minning merojidir. Namozxon odam hilm, xotirjamlik, shoshilmaslik, viqorlik, sabr kabi shaxsiy sifatlarga ega bo'ladi. Alloh Qur'oni Karimning ko'plab oyatlarida namoz o'qishga amr etgan. Namozni mukammal ado etingiz, zakot beringiz va ruku qiluvchilar bilan birga ruku qilingiz. Baqara surasi 43. oyat. Namozni mukammal ado etingiz va zakot beringiz. Baqara surasi 110. oyat. Inshaalloh to'liq o'rganaman. Namozni ado etganingizdan so'ng Allohni turgan, o'tirgan va yonboshlagan holingizda eslang. Xotirjam bo'lganingizda namozni to'liq ado eting. Albatta namoz mu'minlarga vaqtida farz qilingandir. Allohim, kechir. Nima qilib o'tiramiz bu yerda? Hozir Botir aka ham kelsin. Maslahatlashadigan gaplar bor. Ya, assalomu alaykum, hurmatli. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Tinchlikmi?
hiç yığılış kılmasıdık. Çakırıp olsula. Ha, Ali. Ne gel? Kovak ileden koruya oturttu. Ne gel? Bunda bir gapir ilacı. Malamsız yoksa bir saatten bir kızı oturur mu? Kullaz. Fakat gaplarımı ahır geçe eşitiler, iltimas. Hop, gapir kanı. Biz na doğru yolda yürümez. Çünkü arak, vino, sigaret, kızlar aralaşmagan bir birorta biznes qisay degan taklifim bor edi. Sen hazırlaşmayapsanmi? Shu kundan beri uxlolmayapman-da. Yo. Bu o'ylab gapiryapsan bu gaplarni? A bu biznes uchun qancha pul tikib qo'yganimizni bilasanmi? Shu gaplarni sen aytayotganingga umuman ishona olmayapman. Hammasi Allohdan ekan. Menga shunaqa deyishdi. Bilasizlarmi? Men hamma narsadan voz kechmoqchiman. Nima qilasan? Voz kechaman. Tomi ketib qolgan bu bolam. O'ylab gapiryapsanmi? Ha, o'yladim. O'ylading? Nimani o'ylading? Yo'q. Bu hazillashyapti. Men tushunmayapman. Hech narsa tushunmayapman. Hisobchi gipnoz qilib qo'ygan buni. Shundan keyin shuni qo'yib qoldi. Bo'ldi, hamma narsani yig'ishtirdim. Men bilaman buni. Sababi boshqa. Buni o'zidan bunaqa fikr chiqishi qiyin. Buni xotini aytgan. Xotin quli emasman. Bu gaplaringiz noto'g'ri. Men bilan har kuni ichib o'rganimga yashagisi ham kelmayapti uni. Ey. Odamga o'xshab yashagim kelyapti. Tushunyapsizmi? İçkili içeverip, üyge hem bağırma yapmaz. Şu hem hayat mı? Menge kara, senin içe bizden ama adam koşup yaşama yapmaz mı? Ha? Ya buna kadar yotkenim yok. Çünkü siz ki, ben... Ayıbını başkalarından aktarmayın. Bunun iyisi ki, bana şu buzuk ağzın sebep buluşunu işitken misin? Ne mi? Gepeken deyip, ağzın bırakken deyip, hemen arsanı gepere uğrasan mı? Hiç kimden kemci oyumuz yok. Yaxşı yaşa yapmış, doğru mu aziz? Hayatımız zor. Nimesi yok mu yaptı senge? İçkilikler, çekişler, kızlar yok mu yaptı? Men namaz okuşunu örgüyen mahcuma. Boldu, boldu. Asabileşmeyle. Menge kara dostum. Sen ozu kanakı bunu yuktuğu aldın. Ha bu kanakı yurduğun aldın. Sen namaz, iman diyepsen. Bu... Amal qilib qo'ygan oldin. Ihson qil. Yaxshilik qilgin, sadaqa ber. Yetim yesirlarga, beva bechoraga yordam ber. Ishingni yig'ishtirib qo'ysang, qanaqa qilib birovga yordam berasan? Mana, aziz to'g'ri aytayapti. Men misol uchun jumaga chiqaman. Bilasan-a? Sanchi. To'g'ri. Jumaga chiqsak, ihson qilsak, namoz o'qisak, keyin kelib bu yerda ichib o'tirsak, atrofimizda qizlar bilan quchoqlashib o'tirsak. Qanaqa bo'ladi bunda? Shu ham hayotmi? Menga qara, ochig'ini ayt. Seni maqsading nima? Xullas. Klubni men ishlatmoqchi emasman. Agar ishlatsanglar, har kuni 500 mingdan berardim shu uylarga. O'zim kamida 20 million uyga olib kirib ketaman. Xabarlaring bor. O'sha bir kunda 20 million, 22 million tushadigan pulni uch oylar bo'lib olishinglar mumkin. Agar xohlasanglar. Men ulushimdan kechdim, pulimdan ham kechdim. Nimalar deyapti bu? Ey, bu ishni boshlashimiz uchun qancha mehnatimiz, vaqtimiz ketganini bilasanmi? Qancha pul tikkanimizni o'zing yaxshi bilasan-ku. Xohlasangiz yuritoring, men roziman. Gapiravermang. Qarorim qat'iy. Sen hozir shunga rozi bo'lyapsan.
ertaga sal ko'tarilganimizdan keyin kelib buncha pulim bor edi. Men buncha tikkandim. Tilxat yozib beraman. Hammasidan kechdim. Bundan chiqadi shunaqa gap, to'g'ri aytyapsan. Men lafzimdan qaytmayman. Menga qara. Seni boshing og'riyapti menimcha. Senchi? Bir 200 gram ichib o'zingga kelgin-a? Nima deydilar bolalar? To'g'ri. 200 gram ichsin. Yaxshiroq bariga borib gaplashib o'tiramiz. Ha, sal o'zingga kelib olgin. Ana undan keyin bafurji gaplashamiz. Sauna, pauna, bassen, massaj. Sen hozir o'zingda emassan. Nimalar deyapsan sen? Umuman, umuman tushunmayapman. Xullas, Nargiz meni qidirib yeb qolishi mumkin. Unga ham to'g'ri tushuntiringlar. Bo'ldi. Yig'ishtiraylik. Hozir bir vasiyat qilishni boshlaydi. Sal uxla, o'zingga kelib olgin. Ketdik. Samir o'zingga kelib olgin, keyin gaplashamiz. Seni o'sha. Bo'pti, sen bu narsani olib olgin. Xotin, men senga bir chiroyli tilak aytaman. Eshit. Bo'ldi. Ikki dushmani bor erkak kishini. Biri manmanligu, ikkinchisi esa til. Yashang. To'xtatadi yurib turgan ishini. Menda shu ikkalovi yo'qda. Qani shuni uchun ichamiz. Qani oldik. Oling. Siz uchun. Ey, ayolparast. Ana, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel dedimi? Oy, sen dadang chaqiryapti, kel bu yoqqa. Vah, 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 vah. Ha, yana ichyapsizlarmi? Dada, yana ichyapsizlarmi? Oyi. Ber. Nariga xonada men namoz o'qiyapman. Ey bola. Axir yoshinglar ham katta bo'lib qoldi-da. Ha, nima? Mendan uyalyapsanmi? Ha? Men bilan faxrlanishni o'rniga. Uyalyapsanmi ichayotganimga? Dada, qo'ying. Dadasi, o'tiring, ey. Aslida sen uyalishing kerak. Ay. Ay. Men? A? Sendan uyalyapman. Mana bu ahvolingni ko'rib. Erkak degan harakat qilmaydimi? Boshim. Oilaga. Bir ikkisin pul topmaydimi? Nimaga xotiningni uyiga bording? Ne bordi? Bormasin bo'lmasmidi? Yursa yuraversin edi o'sha yerda. Ne bordi? Usiz hayot davom etmaydi, to'xtab qoladi. O'shanga bordingmi? Oyjon, musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi-da. Namozxon. Eshit meni. Erkak kishi. Pul topishni o'ylash kerak. Sen xayolparast. Oldin ham shunaqa eding. Qo'zi qorin yetishtiraman, quyon boqaman deb. Qancha pulimni boshini yeding? Xo'sh, nimaga erishding? Endi bu qilig'ni chiqaryapsan? Dada, bu qilig' emas, bu farz-ku. Farz marziyini yig'ishtirgin. Bunaqa ishni qilib yurguncha chiqqin-da. Araba tortib bozorda. 3-4 so'm pul top. Shuni yetim yesirlarga yedirgin. To'g'ri. Ana o'shanda savob bo'ladi. Dada, rizq Allohdan. Men qilaman ham kerak bo'lsa o'sha ishni. Lekin namoz o'qishni tashlamayman. Menga qara. Endi shu joyda meni eshit. Meni g'ishza o'timda 400 ta odam ishlaydi. Hammasi namozxon. Deylik, meni kayfiyatim yaxshi emas. Mana buni ichmadim. Kayfiyatim buzildi. G'ishzavod o'tirdi.
namozxonlar ishsiz qolsa, ularga kim yordam beradi? Kim? O'sha o'qigan namozlarimi? Yo'q. Men yordam beraman. Dada, rizq Alloh. Bildingmi? Hayolparastlik qilmasdan pulni ketidan quvgin. Men pulni ketidan quvlab mana shu darajaga erishdim. Hozir pul meni ketimdan quvlaydi. Toppa to'ri dadasi, toppa to'ri. Oling. Siz doim dono gap gapirgansiz, toppa to'ri gapirgansiz. Bu tushunmaydi hali. Hey, hey. Qiling, oling, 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 zakska qiling, oling. O'g'lingiz xotinini ish kuyiga soldi. Endi odam bo'lmaydi. Xotinini dono, dono dedi, xotinini televizor pulti bilan konditsioner pultiga farqiga bormaydi. Shiyam menga qara. Man deb turgan go'zal qizlar turganda. Ha. Erkak man deb. Uyiga borib tuyalmasdan xotinini. Ay. Ertaga yo'q birortasiga uylantirib qo'ymaymanmi? Onasi o'pmaganiga. Shaharni eng go'zal qizga uylantirib qo'yaman. Hammani o'zida tilida dostonida dadasi. Endichi. Bu bola yaxshi edi. Bo'ldi endi xotin. Yo'q. O'ziga kelib qolar. Endi uyga kirgizmaymiz. Nima, uylantiramiz dadasi? Uylantiramiz. Zamonaviy qiz beramiz. Diskotekalarga boradigan. Poshnalari tak tok tak tok tak tok qilib yuradigan siz xolagan. O'zingga o'xshaga. O'zimga o'xshagan nima beramiz. O'zini ham eplaydi, buni ham eplaydi. Biz bilan o'tirib o'zin qiladi, beshta beshta oladi. Shuni to'g'ri yo'lga solsak bo'ldi. Qilamiz, bajaramiz, dadasi. Siz nima desangiz shu. Buni eski holiga tushadi. Nima qilsa qildi bu kelin? Kufsuf. O'g'limizni qara. Dadasi kufsuf qildimikan, ha? Bunaqasini tushunmayman. Lekin bunaqalardan har baloni kutsa bo'ladi. Men ham shuni aytamanda. Necha marta aytganman, ro'molga o'ranib oladi-da, xohlagan ishini qilib yuradi. Dadasi, hijobni niqob qilib olgan, niqob. Niqob. Niqob qilib olgan. Bularni ko'tmaydi. Bo'ldi, olmamidan. Ol. Undan ko'rasi? Niqobni hijob qilsa bo'lmaydimi dadasi? Hijobni niqob qilgandan ko'rasi? Oldik. Yo, Jafar boy. Yo, aka, assalomu alaykum. Sen boshlab yoribsanmi? Ha? Qanday qilmaymiz biz? Ya qoyil. Shunaqa. Qananu, kelmadimi? Kelmaydi. Bir kun uyda yotadi. Menimcha kelmasa kerak. 2-3 kundan keyin o'ziga keladi. Yo, qarab tur, kelmaydi. Chunki menga so'z berdi u. U so'zidan qaytadigan bolalardan emas. Emeyi qara, kelmasa kelmasin. Ulushimiz o'zimizga yana ham ko'proq bo'ladi. Foydasini ko'proq qilamiz. Tushundingmi? Oldin nech pul topardin? Endi 500 ming topamiz. Nima deding? To'g'rimi? Uyimichasmi? Ayo. Jafar bey, bunaqa narsalardan yiroqmiz. Ye, aka. Men yana bitta sherigimni yo'qotdim. Aziz, o'zimizikidan qo'y. Bo'ldi. Aka, yomon qilasiz. Bo'lganga yarasha.
Men sizni aynı kaldığımı da öyle mehnum yoksa. Yok ya. Biz ona aynı diğerlerden mesmiz. Kim için olamız? Aynı midyeler için olamız mı ki? Kim için olardık? Bana şu davradakiler için olamız. Safımızdan ha. Hiç kaçan çıkmayı diğerler için olamız. Doğru mu Aziz? Aziz. Ne dedin? Yani o kemmeyi duyurmayın, hanım yokuşak. Kana. İyi aynı tamam. Olduk. Biz onun için aynı diğerlerden mesmiz. Koramız. Cummadım. Hey, to'xtang. Sizga gapiryapman. Eshitmaganlikka olyapsizmi, to'xtang? Ha? Nimaga qochib yuribsiz mendan? Men hech kimdan qochmayman. Qo'rqib ketdingizmi? Xotiningizdan ajrashing, menga uylaning deganimga qo'rqib ketdingizmi? O'sha qop kiyib yurgan xotiningiz mendan aziz bo'ldimi? Ha? Og'zingga qarab gapir. Men bandasidan qo'rqmayman, Allohdan qo'rqaman. Nimaga yo'q qoldingiz unda? Men sizga o'nchoqmanmi? Shuncha vaqt mendan foydalanib endi o'nchoq bo'lib qoldimmi sizga? 7 yil umrimni sizga bag'ishladim. Shuncha payt kutib yurdim-a? Xotinimdan ajrashaman deb yurganingiz qani ajrashdingizmi? O'nchoq qilib meni aldabsiz-da? Men senga to'g'ri kelmayman. Endi to'g'ri yo'lga kirib qoldingizmi? Endi mana bunaqa kiyimlaringizni kiyib olib, menga bahona qilib, hozir mendan ketib yubormoqchimisiz? Ha? Bo'ldi qil. Hammasi o'tib ketadi. Siz hozir o'ylayapsiz, shunaqa kiyim olsam, xudogoy bo'libdi deb o'ylaydi deb o'ylayapsizmi? Shunaqa qilib osongina qutulaman deb o'ylayapsizmi? Mendan qutula olmaysiz, tushundingizmi? Men sizga o'ncha olmasman. 7 yil umrimni xazon qiladigan. Mayli, qutulmay qo'ya qolsin. Xo'sh, nimaga erishasan? Men oldinga yor emasman. Men Alloh yorman. Men sen bilan mazza qilib, maishat qilib yura olmayman. Senga ortiqcha pul sarflash niyatim yo'q. Keyin sharoitim ham yo'q. Restoranni hamma narsani topshirdim. Menga qara sevinch. Ertaga qiyomatda bizning yoshligimiz, hoyu havaslarimiz, qilgan maishatlarimiz o'zimizga dushman bo'lib qoladi. Qo'y, undan ko'ra qilinmagan ibodatlar va qilingan gunohlar uchun o'zimiz ko'proq qayg'uraylik. Hozirdan ertaga o'zimizga yaxshi. Endi gunohlaringizni o'ylab qoldingizmi? Ha? 7 yil men bilan o'tkazgan vaqtingiz yolg'onmi-da? Men nima qilaman endi? Ha? Bundan bu yog'iga gunoh qilmayman deb o'ylayapsiz menda? Men uchun kim javob beradi? Ha? Endi aqlingiz kirdimi? Shuncha xatolaringizni qilib. Endi ehtimol gunoh qilarman. Lekin ilgari ibodat qilmagandim. Endi esa ibodatim bor. Ha, ha, albatta. Hozir hammaga moda bo'lgan-ku, oldin gunoh qiladi, keyin bitta namoz o'qisam hammasi o'tib ketadi deb o'ylaydi. Unaqa dema. Shunaqa, shunaqa. Hammanglar shunaqa o'ylaysizlar. Hozir hammanglar niqob taqib olgansizlar. Tushundingizmi? Tilingni tiygin. Qilayotgan ishi gunohligini bilib turib, baribir qiladi. Hozir namoz o'qisam hamma gunohlarim yuviladi deb o'ylashadi. Sizga o'xshaganlar mana bunaqa 7 yil bitta qizi umrini xazon qilib, keyin bitta islomga berilsam hammasi kechiriladi deb o'ylaysizmi? Sendan iltimos qilaman. Bu gaplarni gapirma, iltimos sendan. Agar o'zingni menga munosib deb bilsang, meni o'zingga munosib deb bilsang, unda sen ham menga men xohlagandek bo'lgin. Ro'mol o'ragin. Namoz o'qishni boshla, ibodatni boshla. Nima deyapsiz? Qanaqa ro'mol o'rash? Shunday go'zalligimi qopni ichiga bekitib yuramanmi? Men o'zgarish niyatim yo'q.
Menga qarang, meni hayotimni qaytarib bering. 7 yil umrim ketdi siz uchun. Tushundingizmi? Unda kechirasam, meni ham o'zgarish niyatim yo'q. Agar rostdan ham o'zgarsang, men senga rostdan ham uylanishim mumkin. Men o'qidim kitobda 4-tagacha ruxsat bor ekan. Nima deyapsiz? Men nima, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi xotin bo'lamanmi? Menga bu narsa kerak emas, men bitta bo'lishim kerak. Tushundingizmi? Menga kerak emas 2-chi, 3-chi, ochredniy bo'lish, tushundingizmi? Bitta bo'lishim kerak. Kulgili gap gapirdimmi? A? Ha, albatta siz uchun kulgili holat. Ha, siz juda ham to'g'ri yo'ldasiz-da, a? Men xato yo'ldaman, ha? Bilasanmi? Men senga to'g'ri yo'lni aytdim. Bu yo'l bilan hammasi halol bo'ladi. Meni umuman majburlay olmaysan. Agar qachondir o'zgarishga qaror qilsang, men seni kutaman. Yaxshi qol. Mayli. Voy. Iflos. Xotin! O xotin! Xotin dedim! Ha, dadasi? Ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Qanani o'g'ling? Voy, ichkarida, uyda. Chaqir bu yoqqa. Hozir, hozir, bir minut, hozir. Jon bolam, qara dadin chaqiryaptilar. Hey bola! Nima bo'ldi, dadasi? Tinchlikmi? Chiqsin bu yoqqa. Namuncha vahima qilas? Nimaga jahlingiz chiqadi? Hey bola! Nima bo'ldi, dadasi? Tinchlikmi? Meni sharmanda qilyapti bu. Voy, nima bo'ldi? Sharmanda sharmsor qildi bu. Xo'p, qo'shnilar eshitadi. Ko'chada misqoldab yiqqan obro'yimni to'kyapti bu. Bu yoqqa kel, Namozxon. Hoy, qo'shnilar eshitadi. Ko'chada mis... Aralashma. Assalom. Eshitsa eshitar. Misqoldab yiqqan obro'yimni yo'q qildi bu. Ko'cha-ko'yda kimlardandir ishtirok yurganmish bu. Voy, sekinroq dadasi. Hey, menga qara. Aslida sen ularga ish berishing kerak. Jon dadasi. Dada, men nima qilay? Ishlashim kerak-ku. Iya. Klublarni yopding. Ana u magazinlarni yopding. Sigaret sotirmayapsan hech qayerda. Bankrot bo'ldi hamma yoq. Shu ishmi endi? Halol pul topay deyapman-da. Ha, gap bu yoqda-da. Hoy bola. Nega gap qaytaryapsan? Qaytarib ol gapingni, nimalar deyapsan? Dadangga nega gap qaytarasan, a? Hali bizni pul harom bo'pti-da, a? Bu halol yasharkanmi? Demak, men topgan hamma pul harom ekan-da, a? Nimalar deyapsan, o'zim bor deb. Demak, men topgan pullar, bunga yedirganlarim, oberganlarim hammasi harom ekan-da. Shunaqami? Bo'ldi, dadasi. Lekin rostanam, ming afsuski shunaqa dedi. Hey bola, o'ylab gapir. Yaxshi, gap yo'q. Halol pul topging kelyaptimi? Unda, harom pullaringdan voz kech. Harom pulga kelgan narsalaringdan voz kech. Halol yasha. Bor. Qani, mashinani kalitini ber. Uyni kalitini ham ber. Hoy dadasi. Ber deyapman senga. Voy. Voy dadajonisi. Voy dadasi, jahl ustida unaqa ish qilmang. Jon dadasi. Ushlay mana buni. Voy. Voy. Bor yo'qol. Voy dadasi. Voy dadasi. Ket. Jon bola. Sen to'xta. Bola. To'xta. Voy dadajonisi. Kechira qoling. Shuna qiling dadasi. Oyoq kiyimingni. Voy, nima deganingiz? Yech. Bu ham haromdan kelgan. Yalang oyoq chiqib ketasan uyimdan. Qani, ustingdagini ham yech. Dadasi. Jon dadasi. Bo'pti. Bu meni nomimdan sog'a bo'lsin senga. Ehson deb bil. Bor yo'qol. Boshqa qilmaydi jon dadasi. Bor deyapman. Unday qilmang dadasi. Bu gapingizdan qayting jon dadasi.
shunda sovuqinda qayerga boradi? Mana shunday 1-2 kun yursin, keyin o'ziga kelar. Voy dadasi. Voy dadasi, qaytaring, yo'ldan qaytaring, kech bo'lganda yalangoyoq qaqqa chiqadi. Usti yupinku bolani jon dadasi. Qaytaring. Jon dadasi sizni bir og'iz aytganingizni qiladi. Qaytara qoling jon dadasi. Bo'ldi, kir, viskini och. Och. Siqilib ketyapman. Och. Yaxshi, yaxshi. Ha, berke. Ha. Assalomu alaykum. Nech pul bo'ldi, ukam? Aka, mashinangizni men yuvmaganda, boshqa birov yuvgandi. Hozir chaqirib olaman. Ha, chaqirchi. Assalomu alaykum. Va alaykum. Aliyor, o'zingmisiz, ha? Shu yerda ishlayapsanmi? Ha, shu yerda. Ey, qoyil. Gap yo'q. Sen yo'qdingmi mana mashinami? Ha, men yo'qdim. Ey, barakalla. Nech pul bo'ldi? A, yo'q, qo'yver, kerak emas. Yo'q, ayt, ayt, ayt. Ayt, nech pul bo'ldi? Yo yo, kerak emas. Qo'y. Ey, hali ham xotam toyliging qolmabdi-da. Beshol, tan berdim, olib qo'yman buni. Tan berdim senga. Ey, o'g'il bola ekansan. Barakalla. Gaplashamiz. Charchamagin. Ha, oyoqda ediga, do'stim, sinibsan-u. A, battar bo'g'ur. O'zi 2 kun bor dam olib kelsa yetar. Nimalar deyapsan? Qanaqa 2 kun? 3 kunda? Ular nechta deding? 3ta. Ha, ana. 3ta qizga 3ta. 3-3ta. Bo'ladimi? Bo'ladi. Lekin mazax. Men qolgan narsalarni hal qilaman. Assalomu alaykum. Ha, aziz. Va alaykum assalom. O, akalar. Qalaysan? Yangilikning zo'ri bor. Xo'sh. Moshina nima qilding? Moshinani qo'yib tur. Bizni Aliyor bor-u? Moykada ishlaydigan ekan. Moshinani o'shanga yuvdirdim. Qoyilmisan? Anu, o'zimizdan chiqib ketganlikmi? Ha, xuddi o'zi, o'sha. Bo'lmagan gap. Men bunga ishonmayman. Qatti ko'rding? Hey, o'z ko'zim bilan ko'rdim. Moshinani yuvdirishga boruvdim. Bo'pti, qo'yinglar. Ay, yuvgan bo'lsa yuvgandir. Bizga nima farqi bor, chiqib ketgan u? Yo'q, aka. Sen qo'y uni, mashinani nima qilding? Olib keldingmi? Benzin to'ldirdingmi? To'ldirib qo'ydim. Toqqa chiqishimizga tayyor tur. Bo'ldi, toqqa chiqib ketamiz. Aka, aytganimizdek. Toqqa chiqishdan oldin. Nima qo'yibdi ekan? Bor ko'raylik. Shu azgina. Azgina. Prikol qilib. Qo'y senchani undan, nega qo'ymayapsan? Ey, qo'y o'shani. Ey, qo'y senchi uni, nima qilasan uni? Yuruvdi-da, yurgandir-da. Qo'y. Aka, keladi yana yalinib ko'rasiz. U gunohlarimni yuvaman deb mashina yuvishga o'tib ketibdi-da. Aka, bor ko'ramizmi? Qani, sen aytgandek bo'la qolsin. Borsak borib ko'ramiz. Mashina olib qo'yilik qani. Oldik. Sog'lik salomatlik uchun. Olinglar. Ishimizni rivoji uchun. Omad uchun olamiz. Aka, ancha o'rganib qoldingizmi? Ha, rahmat. Ha, yaxshi. Asr bo'ldimikan? Bo'lib qopti aka. Men kir tayyorlanib turaman. Borasiz? Bo'pti, xo'p, men ham boraman. Ana bizni qahramon. Ha, ko'zlarimga ishonmayman. Qoyil-ey.
Ye, xorma. Ye, xormasinlar. To'g'risi-yu, men ishonmagan edim. Yigit kishiga 40 xunar oz deyshadi. Qalaysizlar? Qalaysan, Aliyor? Yaxshimisan? Ha, do'stim. Yaxshiman. Ishlaring yaxshimi? Rahmat. Xorma, gap yo'q. Aytdim-ku sizga. Xormasini qalaymi? Ishonmagan edim. Gapiros ekan. Aytgandim-ku. Endi shunaqa qilib, shu yerni sen yurg'izyapsanmi? Yo'q, ishlayapman. Mashina yuvyapman. Ha, mayli. Gap yo'q, gap yo'q. Rangini rangiga moslab kiyibsan lekin. Kulrang forma, kulrang ko'ylak. Nima desak-a? Endi bu qora ish emas-da. Men qilsa ham baribir zodagonda. Yarashyaptimi? O'zingga yoqyaptimi? Endi bir kelib qolmasa og'ayni. Aliyor, mashinamizni yuvib berasanmi? Shunda asrni o'qib chiqing, olib kir, yuvib beraman. Menga qara o'rta, hali ham ko'zing ochilmadimi? Bu yurishing, bu ahvoling, shu namoz o'qish oqibati bu. Kimgadir ertaroq, kimgadir kechroq nasib qilar ekanda. Nima? Mashina yuvishmi? Yo'q, aka. Namoz o'qish. Mayli. Mashinani joylashtirib turinglar, men hozir chiqaman, xo'pmi? Kutib turamizmi, aka? Kutib turamizmi, aka? Ya, qo'y senchi, ketdik, yur. Assalomu alaykum. Menga qara. Yuberaylikmi akajon? Hozir bunday qilasan. Mana buni qo'lidagi ishini olgindi, o'zing davom ettirib qo'y. Xo'p, hozir. Bor. Aliyor aka? Qa. Ana odam sizga mashinasini yuvdirmoqchi ekan. Borar ekansiz. Assalomu alaykum. Va alaykum. Ya o'g'lim. Topsan-da ishingni. Ha, ha. Nima qilib turibsan? Majoz keldi. Ishingni boshla. Xo'p, kaltiz bering. Ichkariga olib kirib yuvib chiqaman. Kir qilib qo'yasan mashinani. O'zim olib kiraman. Qani ayt, qayoqqa olib kiray? Bu yoqqa, bu tarafga. Oy! Biyaqa aka! O'chir ana o'ningni! Nima deysiz? Oyog'imga sachiradi-ku! Bu nima ahvol? Bor, latta olib kel, artib qo'y oyog'imni! Endi ish boshlaganman-da. O bola, bunaqasi ketmaydi! Ol lattangni, artib qo'y mana buni! Qurib ketadi dada hozir. Ol dedim, artib qo'y! Olib kel lattangni!
Hozir. Ha? Or qilyapsanmi? Yo'q. Xoniga mana. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, tur. Yetadi. Yarashadigan ishni qilgin. Dadamning buyrug'ini bajarish men uchun sharaf. Musulmon kishiga halol kasbni hammasi yarashadi. Men halol, harom haqida gapirayotganim yo'q. Obro' haqida gapiryapman. Meni bir tin qilding shuncha odamni oldida. Mashinasi tayyor bo'lsa chaqiraman. Xullas shunaqa gaplar aka. Bugun uyga bora olmaymiz. Biz yo'g'imizda bolalar to'polon qilishgan ekan. Egasi hammamizni haydab yubordi. Ko'chada qoldik. Boshqa tushganda ko'z ko'radi uka. Siz vaqtida shaharning eng zo'ri bo'lgansiz-ku. Tanish bilishlaringiz ko'p. Birortasi bilan gaplashib ko'rmaysizmi? Ukam. Men Allohni taniganimdan beri ko'p tanishlarimdan voz kechganman. Xalqda bir gap bor-ku. Do'stingni kimligini aytgin, men seni kimligini aytaman deyishgan. Sen o'zing birorta qarindoshlaringnikiga borib daming optir. Men mana shu yerda ham xuluraman. Kemaga tushgan joni bir aka. Qosak qopmizda havo yaxshi-ku. Musofir bo'lmagan musulmon bo'lmaydi deyshadi-yu. Kech payt hech kim olib ketib qolmasa bo'ldi. Olib ketmas. Bilasanmi? Yoshligimda she'rlar yozib turardim-da. Shunaqa qobiliyatingiz ham bormi hali? Nima deyapsan? Qani bir eshitaylik-chi unda? Oyim, sen she'r yozgan payting aqlli bola eding deydilar. Xullas namoz o'qishni boshlagandan keyin bir she'r yozdim. Qani eshitaylik? Aytib beraymi? O'xshamagan bo'lsa kulmaysan faqat. Xo'p. Namoz o'qimasdim men ham bir zamon. Yomon bola edim. Juda ham yomon. Muhimi hayotda pul topsam bo'ldi. Nega kerak derdim. Odamda vijdon. Namoz o'qimasdim men ham bir zamon. Qulog'im kar edi, sust edi iymon. Mol dunyo dardida kunim o'tardi. Osmon bola edim, juda ham osmon. Namoz o'qimasdim men ham bir zamon. Garchi dinim islom, o'zim musulmon. Menga muhim edi ibodatdan ham. Har kuni ayshu ishrat, to'kin dasturxon. Bir kuni tushundim, bu noto'g'ri yo'l. Bir kuni tushundim, g'aflatda ko'ngil. Bir kuni tushundim, tun bo'yi yig'lab qabr azobini o'limni eslab. Namoz o'qimasdim men ham bir zamon. Bugun ming shukrki qo'limda Qur'on. Qo'limda joy namozu, tilimda tavba. Xayolim namozda yashayman har on. Namoz o'qimasdim men ham bir zamon. Qalay, zo'r chiqibdi aka. Shu paytgacha bunaqa she'r eshitmagandim. Bundan keyin ham eshitmasam kerak. Shuning uchun vaqtida boshlashim kerak edi-da. Har kuni pushaymon qilaman. 30 ga ham kirib qolibman, 30 ga kiribman.
Doğru. 20 yaşta, 25 yaşta, mayli borana. 26 yaşta. Bunda akıl kirmaydı mı menge, ha? Muhimi keç bolsa ham, xatolaringizni anglab yetib, doğru yolga qaytganingiz. Doğru yolga qaytarmaganlar qancha? Bu haqda o'ylab ko'rmaganlar qancha? Shu narsani tushundimki, hamma ishni qo'yib, birinchi navbatda namoz o'qish kerak ekan. Shu narsani tushuntiradigan odam bo'lish kerak. Bilasanmi? Har bir bolani oilasida yoshligidan oq hammasidan ham zaruri senga namoz. Birinchi o'rinda namozni o'qigin, keyin boshqa ishlaringni qilsang ham bo'ladi degan odam bo'lish kerak ekan. Menda shunaqa odam bo'lmagan. Ota-onam ish bilan band. Bobom bilan buvimdan uzoqda yashaganmiz. Qo'shnilarim o'rgatmagan. Hamma ichni, chekishni, qizlarni nomerini qanday qilib olishni o'rgatishgan. Shunaqa. Shunaqa qilib ayshu ishrat, o'tkinchi xoyo havaslar bilan 30 ga kirganimizga nima deysan? Mayli, tangan ikkinchi tomoni ham bor aka. Muhimi, endi siz farzandlaringizga o'rgata olasiz. To'g'ri aytasan. Unda aka, siz bu yerda yoting, men nargisda yotaman. Lekin menga toza havoda yotish yoqyapti. Yulduzlarni tomosha qilib. Zora ilhom kelib, yana bitta yaxshi she'r o'qib yuborsiz. Mayli aka. Xayrli tun. Ehtiyot bo'ling. Sumkani o'g'irlab ketishmasin. Juma namoz abid paytida bo'lar shekilli. Eng zo'r gaplarni bu shaharda men gapiraman. Mendan zo'r gapirayotgani yo'q hozir. Bilasanmi? Ha, yaxshi. Bilmaganlarga yetkazib qo'ygan. Ko'pchilik o'zini aqlli ko'rsataman deb shunaqa yuziga maska taqib olgan. Odamni mana bu yeri toza bo'lish kerak namoz o'qigandan keyin. Siz zo'r bo'lsangiz ham, bu birovlarni kamsiting degan emas-ku? Ha. Yegan noningga shukr qilmayapsan-u, bir kunda mana bu yerga 8 ta qiz ish so'rab keladi. Va bu yana nasihat qilasanmi? Men aqlsizman. Men senga. Namoz o'qimasdim. Men ham bir zamon. Aka, qandoq yaxshi bola edi-ya. Jonajon o'rtog'im edi. Shunchalik ham aynib ketadim. Sharmanda bo'ldi-da hamma yoqda, sharmanda. Buni o'ziga keltirsa bo'ladi. Xo'p. Qanaqa ekan? 50 gram ichiga tushsin, oldinga aliyor bo'ladi qo'yadi. Ko'rishamiz. Mana shunda uyga bor kiyimlarni almashtiramiz. Bo'lmasa, boyga gaplashgan joyimizni harakatini qilaveringlar. Bo'pti. Qani? Men o'sha yerga aliyorni olib boraman. Aha. Bo'pti. Biz borib turaveramiz. Ha, bo'ldi. Xo'p. O'zim olib boraman aliyorni. 50 gram ichiga kirgandan keyin o'ziga keladi, sayriydi. Bo'pti, borarsizlar. Mayli, bo'pti, gaplashamiz. Aliyor. Aliyor. Buyoqqa. Qalaysan, yaxshimisan? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Charchab qolmayapsanmi? Yo'q, yo'q, rahmat. Ancha o'zgarish bor, yuzingdan nur yog'ilyapti. Rahmat. Nimadan endi bu dalolat? Insonning qalbidagi fikrlari yuzida aks etar ekan. Bu gapirishlaringdan, fikrlashingdan ko'p kitob o'qiyapsan shekilli-a? Ehtimol. Oldingidan ko'pligi aniq. Chunki oldin umuman kitob o'qimaganman. Menga qara, Aliyor. Nima sen bizni yomon ko'rib qoldingmi? Yo'q, nega?
Bandası bandasidan nafratlanmasligi kerak. Hisob kitobni ham, baholashni ham yaratganga qoldirgan ma'qul. Ha, gap yo'q. Senga bir gap gapirib bo'lmaydigan bo'lib qopti. Bir gap gapirsa, birdan 2 ta 3 ta gapla gapirib yuborasan. Endi har nima bo'lganda ham biz senga oldingidek ulfatmiz. Aliyor, bolalar sendan xafa. Yonimizga borib turishing kerak. Boraman aka, boraman. Ularni xafa qiladigan ish qilganim yo'q. Hamma gap shunda-da. Xafa qilyapsan-da. Oxirgi paytlar umuman bormay qo'yding. Hisobdan kechdim degani aloqani uzdim degani emas-ku, to'g'rimi? Hozir ayni paytda. Mana shuni isbotlash uchun men bilan yurasan. Xo'p, kam. Bunaqa paytda yaqinlarni tashab qo'yish yaxshi emas. Ayniqsa bizni boshimizga tashvish tushganda. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Borganda aytaman. Shuni o'tirib, bafurja tushuntiraman. Ichkilik bo'lmaydi ish qilib. Bilasan-ku, bizda majburlash yo'q, kam. Sen xohlamasang, bo'lmaydi. Nima qildik? Boramizmi? Hozir, bir daqiqa. Oybek. Ha, aka. Qara va. Kiyimlaringni almashtirib olgin bo'lmasa. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana bu kiyimlarimni olib qo'ying. Mana yaxshi borib kelyapman, aka. Men kutib turaman. Tezroq bo'l. Xo'p. Hozir kelaman. Voy, menga nima bo'lyapti? Ah, yuragim. Şekilli. Aha. Ye, o'rtoq, qalaysan? Yaxshimisan? Keldingmi? Ye, yaxshimisan, qalaysan? Nima gap? O'tiribman mana. Xolsanga zo'r tomosha bo'ladi. Qanaqa tomosha? Xols ko'rasan. Aliyordan alamin olasan. Ha. Agar u kelsa men ketaveray unda. Ye, jinnimisan, o'tirur. O'zingni noqulay his qilma. Ke, o'tir. Qaraylar, kim olib keldim? Qani? Keling, keling. O'tir qani. Qani? Olinglar. Olinglar.
Qani qo'ychi. Xo'z. Endi xullas, shu maslahating kerak. Xo'p. Ishlar hozir yomon emas, lekin oldin sen ishlagan paytingda ancha yaxshi edi. To'g'risi. Shunga seni maslahating kerak. Nima maslahat berasan? Qana qilsak ishimiz yurishib ketadi? Nima sababdan yurishmayapti? Buni sababi ke mana shu. Abu qiziq gap bo'ldi-yu, abu siz ish bo'lmaydi-yu. Agar qanaqadir maslahat kerak bo'lsa, birinchi o'rinda shu ichkilikni yig'ishtirib, boshqa yo'nalishda ish boshlash kerak. Men bundan tuzuyroq maslahat chiqarmikin desam, gapirgan gapini qara. Undan keyin biz nima bo'ladi ishimiz? Kasod bo'lishini xohlayapsanmi? Yo, men kafolat beraman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men o'rganib chiqdim. Rosa ko'p o'ylanib chiqqan, o'ylagan zo'r bo'ladi. Qani eshitaylik-chi? Xo'sh, nima haqida o'ylading? Endi shu oilaviy kelib ovqatlanadigan birorta restoran ochsak, birga hammamiz. Bolalar ham bora qolay. Boraveray. O'tir, o'tir, borasan. Mayli. Kelishdik. Seni hamma aytganingni qilamiz. Faqat sharti bor. Bitta sharti bor. Qani, quychi. Oldi. Shartim shuki. Mana shuni oxirgacha ko'tarsak, sen aytgan hamma talablarni bajaramiz. Erkakning gapi bitta bo'ladi, ha? To'g'ri. Qani, olchi. Men ichmayman ko'p, bilasiz-ku. Axir ichmagan erkak erkak emas degan kim edi? O'zing emasmiding? Oldida men senga. Bo'za. Ey. Bir ahvolda bo'lib turibdi-yu. Olib chiqib tashlayman bo'lmasam. Tushundingizmi? O'tirmasin bu yoqda. Nima bunaqa gapiryapsan? Bugun ichmasam, ertaga ichaman. Hozir ichasan. Erkak kishi ichadi, tushundingmi? Erkak kishi har kun ichadi. İçmesem ağzı erke bulmayı kalamam şimdi. Ha. Erke bulmaysan. Top pat ara. İçesem mi? O zingi okşagen şimdi mi? Menge kadar içesem mi ozu? İç alıysan mı? İç hadi. Ha? İçemem. İç alıysan mı? Beni yapım hiç kimi kıkıma gel. İç. O paytlar başka paytlar idi. Al. Orta. Sen menge bir yap etkendin. Yigit kişi. Har bir aytgan gapiga. Sen aytgansan, ichmagan erkak emas deb. Ich erkak bo'lsin. Qani. Meni kim deb hisoblasanglar ham men ichmayman. Qani ol. Bo'pti, men bordim. Yo'q, bu qayoqqa ketyapti? Mayli, sizlar yaxshi o'tiringlar. Fikringizdan qaytib qolsanglar yana qo'ng'iroqlashamiz. Aka oling. Ich. Ichib turingman buni. O'tkazib yuboring iltimos. Yo'q, hech qayoqqa bormaysan. Sen oldin ich. Xo'p, Dilorxon, keyin gaplashamiz. Iya, assalomu alaykum. Kutib qolmadingizmi, aka? Xo'sh. Birat o'lasa tashxis natijalaringizni ham olib keldim. Yana 2-3 ta doktorlarga ham kirib, tashxislaringizni joylab, og'riq ko'tarib yurmang dedim-da, berib keldim. Rahmat. Xo'sh, Iskandar aka, nimadan shikoyatingiz bor? Asosan nima sizni bezovta qiladi? Men soppa sog'man. Faqat bir yuragim sanchdi. 15 minutcha qo'yib yubormadi. Shu xolos. Qolgani hammasi joyida. Ha. Mana yuragingizda ishemik kasalliklar bor ekan. Bu nima deganing? Endi bilasizmi, yurakda ozgina qon yaxshi aylanmasligi sababli bilasizmi, ishemiya kasalliklari kelib chiqadi.
Undan tashqari koronar qon tomirlari kasalliklari ham kelib chiqadi. Vaqtliroq kelganingizda yaxshi bo'lardi. Ke mana, qarang, bu yerda jigaringizni holati ham uncha yaxshi emas. Qonni yaxshi filtr qila olmayapti. Jigaringiz yaxshi ishlamayapti. Iye, bunga nima sabab? Bunga sabab alkogol, tamaki mahsulotlarini me'yordan oshirib, muntazam ravishda ichib, chakib kelgansiz. Buni hisobiga o'pkangiz ham yaxshi ishlamayapti, jigaringiz deyarli ishlamayapti. Iskandar aka, juda ko'p ichasizmi? Menda erkak kishi salpal ichib turadi-da. Menimcha salpal emas. Juda ham ko'p ichganga o'xshaysiz. Qolaversa, kislorod yetishmayapti yuragingizga. Bunga sabab tamaki mahsulotlarini ko'p iste'mol qilyapsiz. O'pkangizni qiynab qo'yyapsiz. Yoshingizni hisobga oling, Iskandar aka. Mana o'pkangizda ham juda yomon o'zgarishlar bor. Umuman meni kasalga, tuzalmas kasalga chiqarib qo'ydingizmi deyman? Nima? Meni kelishimni kutib turuvdinglarmi deyman? Yo'q, nega unaqa deysiz? Sizni kutib turganimiz yo'q. Tashxis natijalaringizga qarab aytayapman. Hozir kiradigan doktorlaringizni o'zim gaplashib chiqdim. Gastroenterolog, endokrinolog, keyin kardiologlarga kirsiz, tashxislaringizning hammasi ularda bor. Oh, menga qara. Hamma doktor bir doktor emasmi? Nima deganing bu? 3-4 ta doktorga kirib chiqasiz deyapsan? Undan ko'ra menga sanatoriyagami, kurortgami yo'llanma yozib ber. Men borib biron hafta dam olsam, bo'ldi, hamma joyiga tushib ketadi. He. Bilasizmi, Iskandar aka? Bu juda ham siz o'ylaganchalik oson narsa emas bu. Hammasi juda ham jiddiy. Bu kurort sanatoriyalar bilan bitadigan oddiy kasallik emas. Davolanishingiz kerak. Muolajala olmasangiz bo'lmaydi. Hey. Nima? Men o'lamanmi? Yo'q. Bunaqa vahimaga tushmang. Tushkunlikka tushmang. Agar Xudo xohlasa, mana shu vaqtida davolansangiz, hammasi joyida bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa degani nimasi? Sen shifokorsan-ku. Doktorsan-ku. Sen meni davolay olasanmi o'zi? Nega Xudo xohlasa deyapsan? Qiziq odam ekansiz u. Siz na menga ishonmasiz, na Xudoga ishonmasiz, men sizni qanday qilib davolayman? Odam degan bunaqa bo'lmaydi-da aka. Uzr, lekin men buni sizga ataylab gapirmoqchi emasdim. Siz majbur qilib qo'ydingiz shu gaplarni gapirishga. Agar siz menga ishonmasangiz, davolanishni xohlamasangiz, men sizni davolay olmayman. Axir rostdan ham tuzalamanmi shunda? Endi hammasi yaratganga havola. Yana yaratgan deydi-ya bu. Hammasi yaxshi bo'ladi, Iskandar aka. Faqat tushkunlikka tushmasdan mana shu muolajalarni vaqtida olsangiz, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bularni ko'rmaganday bo'lib ketasiz. Hozir mana sizga yana o'sha 4 ta dorilar yozib beraman. Mana shu dorilarni iste'mol qilsangiz, hammasi joyiga tushib ketadi. Immunitetingizni ko'tarish kerak. Xo'sh, keyin mana bu 3 ta xonani raqamlarini yozib beraman. 607, xo'sh, 517. Hammasiga aytib qo'yganman. Tashxislaringizga qarab ular ham dori yozib beradi. Ahvol juda ham jiddiymi? Eng muhimini aytaymi? Hayot tarzingizni o'zgartiring. Lekin tuzalib ketasiz.
Bunu vaqtida oldini olmasak, oxir-oqibat yomon bo'ladi. Juda ham tushkunlikka tushmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali kurortlarga borishga ham ulgurasiz. Xudo xohlasa, degin. Xudo xohlasa. Sog'ayib keting. Rahmat. Yaxshi. Mayli aka. Oling aka. Qadrli olu uchun, har doim oldimizda turganlar uchun. Men keta qolay. Sen shoshma alyor, gapim bor. Sanku mayli, aytgan gapingni qaytarsan. Mayli o'zgargandirsan. Lekin biz o'zgarmadik-ku. Biz o'sha, hali ham san bilan yaqin qadrdonmiz. Xo'sh. Shuncha narsani o'ylabsan, shunchalik aqlli bo'lib ketibsan. Oqibat haqida o'ylamadingmi? Akamiz, do'stimiz. Senga eng yaqin do'stmiz-ku. Do'stlik tugadimi? Oqibat qani? Oldin har kun birga edik. Har kun nima qilsak birga qilardik. Bugun hali ham o'zim ko'rib qoldim. Ko'rmasam kelmasdi bu yerga. Menga qara, butun restoranni senga tashlab ketdim. Yana nima qilishim kerak? Bizga restoran emas, bizga do'stimiz kerak. Oqibat kerak. Restoran topiladi. Oxiratimni kuydiradigan oqibatni menga kerak yo'q, tushundingmi? Iltimos aka, o'tib keting. Qoching. Mayli. Ishlaringga omad. Mayli. Menga qara, alyor. Oilangda faqat qizlar ekan, ha? Ey. Ey, mas. Ayol kishining ishini qilma. Erkaklar uchun oling aka. Seni fikring men uchun bir tiyin. Bir kun sen ham o'zingni fikringdan qaytasan. O'shanda gaplashamiz. O'sha payt gaplashamiz. E'tibor bermanglar buni gapiga. Ol. Lekin aka. Bekor qildinglar-da. Nimasini bekor qildi? Nimasini bekor qildik? Endi to'g'risi hamdi. Kunduzi masjidga borib, kechqurun san klubingga kelmaydi-ku. Sen menga qilinglik qilmagin. Men to'g'ri gap aytdim. O'rtoqman deydi-ku. Agar ozgina oqibati bo'lganda, masjidda o'tirardi. Mayli, ichmasin, chakmasin, lekin o'tirardi. O'rtoqman deysan-ku. Dushmanning gapini gapiryapsan. Menga qara, aqlli. Sen shunchalik aqlli bo'lgan bo'lsang. Qarzingni qaytar. $2000 qarzing bormidi mendan? Shuni yuzimga solaverma bo'ldi. Qaytaraman. Qachon? Bo'ldi, yuzimga solmagin. Bor chiq. O'sha pulni olib bor. Bo'l, tur. Bularni hammasi aqlli aka, hammasi. Endi bunga nima bo'ldi? Tushunmayapman. Jafar. Nima? Gapir. Aslida sani oilangda o'g'il bola yo'q ekan. Nima? To'xta. Nima deyo, to'xta. To'xta. Nima deyin u? Qoch. O, Jafar. Yur. Jafar. Jafar, nima bo'ldi? Jafar. Nima bo'ldi? Okay. Nima qildi, ko'zingni och? Jafar. Jafar. Bor, doktor chaqir. Doktor chaqir. Jafar. Tez yordamga qo'ng'iroq qil. Ko'zingni och. Jafar, ko'zingni och, o'rtoq, bor. Yugur, bor. Bor, hozir. Tez bo'l. Jafar, o'zingga kel, Jafar. O'zingni och. Jafar. Unaqa qilma, Jafar. O'zingga kel, Jafar deyapman. Jafar, ko'zingni och. Bizni qo'rqitma. Jafar. Jafar.
Jafar. Jafar, ko'zingni och, iltimos. Jafar. Jafar, kalima qaytar. Jafar. Jafar. Kalima qaytar, Jafar. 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 Bo'ldi, qiynama. Jon uzildi. Balkim yaratgan menga ishora bergandir. Har kimga har xil yo'l bilan qalbiga sop qo'yarkan. Men o'zimni sog'lomman. Hali ham navqironman deb ayshi ishlatdi yuraveribman. O'g'limni aqli yetgan narsaga meni aqlim yetmasmadi, a? Men shunchaki nodonlik qildim. Aqlim yetadigan narsani tan olgim kelmadi. Mana oqibati. Agar bu ishoraga befarqlik bilan qarasam, oqibati yaxshi bo'lmasligi aniq. Bu doktorning ham gapida jon bor. Hayot tarzimni o'zgartirishim kerak. O'g'lim tanlagan yo'lni to'g'riligini o'g'lim isbotlamadi. Taqdirni o'zi menga isbotlab qo'ydi. Tezroq borib, o'g'limdan uzr so'rab, uni uyga olib kelishim kerak. Bugunoq shunday qilaman. Bu yog'iga endi hayotimni o'zgartiraman. Ha. Mart yigitida. Zo'rida. Lekin ko'zi ko'radi. Men uni ikkita ko'zini aytmayapman. Qalb ko'zini aytayapman. Afsus. Bizni undan hech ham farqimiz yo'q. Bugun oq boraman-da. Soqolimni olib tashlayman. Sirti boshqa, ichi boshqa bo'lib yashash jonga tegdi. Men bunaqa bo'lishini xohlamagandim. Agar uni o'lishini oldindan bil olganimda edi. Bir marta emas. Ming marta urushiga turib bergan bo'lardim. Bilasizmi? Men bir narsaga amin bo'ldim. Bizning rejamizda o'lim yo'q. Lekin ajalni rejasida biz bor ekanmiz. To'g'ri. Shunday ekan, ertaga nima bo'lishini, qayoq holda o'lishimizni hech kim bilmaydi. To'g'ri aka.
Shunday yigit mas holatda bu dunyoni tark etdi. Savol javob qanaqa bo'lar ekan? Kecha aynan men ham shu haqda o'ylovdim. Kechasi bilan uxlay olmay chiqdim. Nega bilasizmi? Chunki uni o'rnida o'zimni tasavvur qilib ko'rdim. Ha. Eng yomoni ko'z oldimda kalima qaytara olmay o'ldi. Buni qanchalik dahshatligini tasavvur qilyapsizlarmi? Ehtimol kimdir meni yillar davomida to'g'ri yo'lga boshlasa balkim ishonmasdim. Bor toshini ter degan bo'lardim. Lekin mana shu 2 soniyada bilasizmi? Eng yaqinimiz kalima qaytara olmay olamdan o'tganini ko'rib to'g'ri ko'zlarim moshday ochildi. Aliyordi gapi to'g'ri ekan. Ichkilik sotishni ham, ichishni ham yig'ishtirish kerak. To'g'ri. Yig'ishtirishimiz kerak buni. Aks holda Jafar holiga tushishimiz mumkin. Gapingda jon bor. Bu ishni oxiri yo'q. Kelinglar bir ish qilamiz. Mana bu ishni tugataylikda. Aliyor oldiga borib ishimizni maslahatlashaylik. Bundan keyin qanday ishlaymiz? Qanday yashaymiz? Maslahat qilib boshqa yo'lni tutaylik. Har holda bizga to'g'ri maslahat beradi. Nima dedinglar? To'ppa-to'g'ri. To'g'ri aka. To'g'ri gap aka. Bu dunyoga odam bo'lib keldik. Hayvon deb o'tib ketmaylik. To'g'ri aytasan. Yuringlar. Hoziroq boraylik. Xo'p, ketdik. Ketdik. Qani? Aliyor. Aliyor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aliyor, yaxshimisan? Aliyor dadajon. Uzr. O'zim ham unuta yozibman o'zim qo'ygan ismini. Juda ham o'zgarding o'g'lim. Shunchalik o'zgarib ketdingki, meni yomon ko'rib qoldinga. Yo'q dadajon. Sizni yomon ko'rmayman. Farzand har doim farzand. Ota har doim ota o'rnida qoladi dedi. Meni yomon ko'rmaysanmi? Yo'q dedi. Bo'lmasa, nega uydan ketding? Endi o'zingiz ket deganingiz uchun ketdim dedi. Uzr so'rab uyga qayt desam, qaytasanmi? Dada, siz nima desangiz shu, lekin baribir hech narsa o'zgarmaydi-da. Ko'p narsa o'zgardi, o'g'lim. Seni qalbingga tushgan hidoyat meni ham qalbimga tushgandir. O'g'lim, iltimos, mashinaga o'tir. Yech mana bu kiyimlaringni. Tezda topshirginda ketamiz. Bo'la qol. Dada, ishlarim yaxshi, qo'yavering.
Baribir. O'zim ta'minlashim kerak. Axir sen ham otasan, farzandlaring bor. Meni tushun. Bu ertaga farzandlaringdan qaytmasin deyman. Ketdik o'g'lim. O'tir. Yur. Samira! Pizza zakaz qildim, qanisan? Oy, qayerga ketdi? Bitta uyda yashab turib, bu qizni topib bo'lmaydi. Bu nima kitoblar ekan, qayerdan oladi bunaqa kitoblarni? Namoz o'qish qoidalari. Hali buni qoidasi ham bo'lar ekanda. Namoz ko'zimning nuri. Namoz o'qish qoidalarimiz. Namoz o'qish qoidalari. 40 hadis. Qani nima ekin bir o'qib ko'raychi. Bu hadisi nima bo'ldi ekin? Bir kuni payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabarak ismuka wa ta'ala jadduka. Ye? Dada, muborak bo'lsin. Rahmat o'g'lim, xo'sh. Qalay? Yarashibdimi? Yarashibdi. Bo'lmasa dada bir duo qiling. Men ishga boray. Albatta duo qilaman. Seni duo qilmasam kimni duo qilaman? Axir o'zimni o'g'limsan-ku. Faqat bitta iltimosim bor. Shu bizani uyda qibla qaysi tomonda? Bering dada. Men o'zim sizga ko'rsatib beraman. Sendan so'raganim yaxshi bo'ldi o'g'lim. Ko'nglim to'ldi. Har doim mana shu tomonga qaraysiz. Endi 5 vaqt o'qimoqchimisiz, xudo xohlasa? Ha, 5 vaqt niyat qildim o'g'lim. Yana qazolarim ham bor. 40 yilgi qazolarimni yetkazib o'qib olishim kerak. Alloh nasib qilsin dada. O'g'lim, duo qiling. Ilohi omin. Omadingni bersin. Yo'ling oq, safaring bexatar bo'lsin. Allohu akbar. Mayli, boraver. Sog'indinglarmi bolalarim? O'g'lim mana, qizim. Men sizlarni juda ham sog'indim. Uyga ketamizmi, dada? Sizlar ketamiz desanglar ketamiz, xo'p? Ha. Yaxshi-da. Uyga ketaylik. Sog'indinglarmi meni? Sog'indingmi? Sen chini ko'rsatchi. Sen singlingni tishi to'kilmabdi. Qara, tushmabdi. Mani tishlarim to'kilmadi. Qani meni mahkam quchoqlaylar-chi. Xo'p. O'g'lim, kiyimimiz bir xil bo'libdimi? Mana menda ham do'ppi bor. Mana dadam qorali. Yaxshilab. Jonlarim meni.
Gap yo. Boringlarga shukr. Ukam qarab orasizmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xizmat aka. Mana shu joy namoz nech pul? Bu joy namozlarimiz 500 ming so'm. Yaxshi ekan. O'zingizgami? Yo, oyimlarga sovg'a qilmoqchi edim. Aha. Oyimam namoz o'qishni boshladilar. Ha, yaxshi. Yaxshi ekan. Juda yaxshi. Muborak bo'lsin. Rahmat. Hozir. Oho. Zor, zor. Ma'qulmi? Menga yoqdi lekin. Menga ham yoqdi. Yaxshi niyat bilan. Juda yaxshi. Yaxshi niyat bilan al-hilol deb qo'ydik nima? Oo. Xudo xohlasa, haqiqiy bezaklari ham al-hilolga mos. Qara. Go'zal bo'pti. Bu yerda spirtli ichimliklar ichilmaydi. Chekishga ruxsat yo'q. Ayni muddao. Xuddi o'sha ishimizni endi boshqacha yo'nalishda davom ettiramiz. Ha, ajoyib joy. Ko'rgan sari odamning ko'zi quvnaydi. Ikkinchi qavatni ham ko'rsataymi? Bundan ham chiroyli. Qani? Ketdik, ko'ringlar. Masalla, masalla. Juda yaxshi narsa o'ylabsiz. Meni qoyil qoldiryapsiz. Xudo xohlasa bu mana. Yustachi xonadonga osh tarqatamiz. Ana. Yo'q, qoyil yigitlar charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Yo'q, rahmat. Sizlardan bitta iltimos. Oxirgacha qarashib borasizlar endi. Savob oxirgacha bo'lsin. Xo'p, xo'p. Mashinaga yuklashib borsanglar iltimos. Xo'p. Men o'zim ham qarashib boraman. Kelinglar. Qani? Bismillah. O'tiring. Tagidan shu olasizlar. O. Bunaqa holatda yonidan shu bo'lmaydi. Gap yo'q. Siz shu yerda taxlayvering akajon. Xo'p. Olib kelaveringlar. Ha. Yaxshi bo'ldi. Sig'armikan hammasi? Menimcha bir martada olib bora olmaymiz-o. Bu ishimiz Ramazonning birinchi kunlaridan bo'layotgani juda xayrli ayni muddao bo'lyapti. Zichroq taxlayvering. Barchalarga rahmat. Rahmat yigitlar. Sog' bo'linglar. Ye, doktor. Assalomu alaykum. O'zi sizni oldiga kelyapti. Qani, qani? Yo'q, yo'q, ovora bo'lmang. Mazam yaxshi. Aha. Sizga rahmat aytgani keldim. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Xudoga shukr. O'sha kuni bir ikkita gaplar gapirgan bo'lsam, uzr so'rayman. Yo'q, yo'q, yo'q.
Hiç kısı yok. Kattık yapır vardım. Bilmezsen yapır vardım. Düşünmeden iken ben. Bana indi. Kup narsanı çünüp yettim. O şakını hamma kasaliklerimle sana bu dingizu bitti kasalik esingizden çıkıp kaldı. Ne kasalıyken hoş? Huzur halavat doğrusu da yapırmakan ekensiz. Bilemem. Sizlerde bir halavatliğini ölçeydigen aparat yok. Sebep şu ekan hammasiga. Mol dünya topdik, ayş işrat kıldik. Lekin yürekte, ko'ngilda halovat bo'lmasa, foydasi yo'q ekan. Men juda kech tushundim. Sizga rahmat, doktor. Xafa qilgan bo'lsam uzr. Yo'q, yo'q. Nimaga unaqa deysiz? Siz sog'ligingiz yaxshi bo'lsa, biz xursand bo'lamiz. Shunda o'z vazifamizni bajargan bo'lamiz. Rahmat sizga. Xo'p, mayli. Keling yana. Yo, rahmat. Men otdekman. Sog' bo'ling. Mayli, bo'ldi. Yaxshilikda ko'rishaylik. Sog' bo'ling. Bor bo'ling. Rahmat, doktor. Boshqa ishlaringni qo'y. Bolam namoz o'qigan. Gaplarim quloqqa qo'y. Bolam namoz o'qigan. Kimdir shart emas deydi. Bir kun pushaymon yeydi. Bugundan boshla endi. Bolam namoz o'qigan. Qo'yib barcha yumushni. Kutmay yoz yoki qishni. Kechiktirma shu ishni. Bolam namoz o'qigan. Dema yoshim juda yosh, internetdan ko'tar bosh, san topkin sabru bardosh, bolam namoz o'qigan. Ko'pi zarardir uyqu. Allohga itoat bu, eng go'zal ibodat bu, bolam namoz o'qigan. Yurmagin xayol surib, ko'cha kuylarda yurib, besh mahalga ulgurib, bolam namoz o'qigan. Xafa bo'lmagin darrov, g'aming ko'rmasin birov, bolam namoz o'qigan. Ishonganing men emas, yolg'iz Alloh bo'lsin bas, yodingda tut har safar, bolam namoz o'qigan. Boshqa ishlaringni qo'y, bolam namoz o'qigan. Gaplarim quloqqa qo'y, bolam namoz o'qigan. Juda etmang hamrazimdan, qiblaga payandazimdan, jonim bilan chiqar bilsangiz, ayirmang joy namozimdan. Yurak sajda bilen tirik, ibadette yoktur hadik, kullarımga tanha şirik, ayırmay cay namazımdan. Onamge ham aytma sözüm, tümler unge aytım özüm. Cennetlerge ilter yolum, ayırmen cay namazından, ayırmen cay namazından, cay namazından, cay namazından, cay namazından, ayırmen cay namazından. Thank you.
yaşım artar yığlayanda, düşeyimdir uxlayanda, gamdaşımdır xoxlayanda, ayırmayın cay namazından. Sabır etip dastlap hata, sacda kılmış adam hata, belki sizge adi mata, ayırmayın cay namazından. Mecnun uçun güya leyli, kalıp huzurda namaz eyli, kafandan cida itin meyli, ayırmayın cay namazından, ayırmayın cay namazından, cay namazından, cay namazından, cay namazından, ayırmayın cay namazından. Haddan artık bolsa ham keng, Firdavs bog'i yo'lim keting, bu judolik o'lim keting, ayırmayın cay namazından.